Otaginam. Yana buzildimi? Katta katta bo'lgandan kursdoshlar. Ya, o'g'lingiz keldi. Assalomu alaykum, ata. Student. Tuzukmisiz, ata? O'tirganda kim to'qsovlar. Kursdoshlarim, ata. O'zi kontrakt o'qiysanda manga yana mehmon olib kelasan. Xush kelibsizlar, yigitlar. Ota onalar yaxshimi, onang? Kiringlar. Fu, buncha chang urdi. Uyinglar buncha kichkina. Kattasi kerakmi? Uyni kattasi kerakmi? Kiraver o'zi kichkinasiga, keyin kattasini ham qilamiz. Omin. Sizlar keldinglar, balo kelmasin. O'zi qachon ketyapsizlar? Ertaga ketamiz, a? Dushanba ketinglar. Bular bekorchimi sanga? Ishlari bor. Ertaga ketasizlar, a? Oyi, o'rtoqlarimga katta gapirib qo'ygandim-da, demzira deb osh qilib bering. Qilib beraman, o'g'lim. Qo'y ikkidan bo'lsin. Otnikidan bo'lmaydimi? O'ttiki ham bo'ladimi? Qazi deyapti. Amaki? Tualet bormi? Yo'q, biz inanib kelayotganku. Ha? Bor, конечно. Ko'rsata olasizmi? Yo'q. Amaki qayerda u? Atta. Xola, jakuzi yo'qmi? Jakuzi nima? Cho'milishga-da. Ha, bizda optava bor. Aptava nima edi u? Optimallashtirilgan cho'milish asbobi. Amaki uzoqmi? Isming nima sani? Nurik. Nurik, sabr qilib yuring. Mana keldik. Mana tualet, kir. Amaki, bo'ldi, уже foydasi yo'q. Nimaga? Endi ko'proq влажный kerak bo'ladi, xolos. Yur, ketdik. Ertalabgacha boramizmi? Ha, tezroq yursang boramiz. Tinchlikmi, Panji? Kursdoshlaringni olib kelsan, bir tanishib qo'yaylik. Achki, bu yoqqa kel. Yoqqa. Achking qimmat ekan, a? Sovg'ami bu? Bu yoqqa, bu yoqqa kelsan. Tushunmadim. Tushunmadim. Akalarimga telefon qilaman. Tushunmadimmi? Любойga qil. Olyaptimi telefonni? Antena yo'q. Mobil uzmasmi telefoning? Yo'q. Mobil uzni ishlatish kerak, o'shaning uchun. Hozir vodiy shaharlari Namangan, Andijon, Farg'ona, Qo'qonda 5G ishlayapti. Internet uchyapti. Xohlasangiz bitta urib seni ham uchirib yuboraman. Tushundingmi? Panji! Assalomu alaykum, amaki. Nima mani mehmonlarim jinni qilyapsan? Prosta tanishdik. Tur, yo'qol uyingga. Xo'p, bo'lar. Nima sasiyapti? Sen yuvmadingmi hali? Evel. Qayerdansan, Nurik? Viloyatdan. Sanchi? Tumandan. Oho, man sizlarni kirib kelishinglarda bir Nyu Yorkdanmi deb o'ylayman. Qazini bilmaysanmi nimaligini? Qazi nimamish?